Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Psixologning qabuliga eng ko'p murojaatlardan biri onajonlarimizni farzandim nega bunchalik sho'x? Farzandim nega bunchalik qaysar? Farzandim nima uchun meni aytganimni qilmaydi? Nimaga farzandimga gap uqtira olmayman? Farzandimni tek degan gapni bir tushunmaydi yoki ataylabdan qiladi degan murojaatlarni ko'p eshitganmiz. Bu murojaatlarni birgina nomi diqqat yetishmasligi sindromi va giperaktivlik deyiladi. Giperaktivlik bolani tug'ilgan zahoti juda ham ko'p yig'loqligidan, ko'p uxlamasligidan otalar, onalar, uydagi neki oila a'zolari borki, o'sha chaqaloqni katta qilgunicha hammasi qo'lma-qo'l katta qilganligini aytishadi. Mana shu giperaktivlik sindromini diqqat yetishmasligi va giperaktivlik sindromini birinchi belgisidir. Bunday bolalar birdaniga ko'chaga so'ramasdan chiqib ketishi yoki oynadan qarab onasini qo'rqitib yuborishi va xavfsizlik degan tarbiyani tushunmasligi mumkin. Bunday bolani juda ko'pchilik ota-ona urib yuboradi. Aslo zinhor giperaktiv bolani urish mumkin emas. Bola bilan o'ynash kerakki, bolani ichidagi mana shu harakatga bo'lgan ehtiyojlar chiqib ketsin. Bolaniga jim deyish mumkin emas. Bola bilan tez aytishlar aytish kerak, bola bilan o'ynash kerak, bolani o'sha ichki ehtiyojini bir so'z bilan aytganda qondirganingizdan keyingina unga tinchlanishni mashqlarini bera olamiz. Agar sizning farzandingizda giperaktivlik bo'lsa, bu degani maktabda ham birdaniga javob beradi, birdaniga o'sha partadan partaga o'tib ketadi, o'ylamasdan gapiradi, biron narsani bajarish imkoniyati bo'lgan taqdirda ham oxirgacha bajarmasdan chala bo'lgan holatda o'zini qo'l ko'tarib javob beraman deb mana shunaqa yakunlanmagan harakatlar rejimi bilan yashaydi. Bunday bolalar bilan alohida shug'ullanadigan psixologlar, bunday bola bilan shug'ullanishni o'rgatadigan psixologlar kerakki, ota-onaga mana shu giperaktiv bola bilan qanday muloqot qilishni biz o'rgatishimiz kerak. Avvalo siz xo'p deysiz, bola xo'p deyishni o'rganadi. Avvalo siz o'zingizni vazmin tutib bola bilan gaplashasiz, bola vazminlikni o'rganadi. Avvalo siz farzandga qadam ba qadam fikrlash kerakligini o'rgatasiz, bola o'zini tutishni o'rganadi. Unga sizning yordamingiz kerak. Albatta bunday bolalarda iqtidorli bolalar juda ham ko'p chiqadi. Chunki ular tez ilg'ab olishi, tez yodlab qolishi, bir narsani bajarishga ehtiyoji va harakat tezligi ko'p bo'lganligi uchun maqsadiga yetishi boshqalardan ko'ra oson hisoblanadi. Albatta farzandingizni qo'llab-quvvatlang va ilm bilan giperaktivlikni tushungan holatda bolangizga tarbiya bering.